Salom hammaga, sizlar bilan Abdulloh Babik. Bugun o'zim akkauntimga open case qilamiz. Frown'ni tushirdik o'tgan videoda, endi bu Frown'ni ko'taramiz. Undan avval birinchi bo'lib biz bu dropdan 100 ga olishimiz kerak. Xo'p, mana bizda 286 ta bor. Xo'p, ikkitali otamiz. Uni hozir ko'paytirib Frown'ni eng kami 4-levelgacha qilishimiz kerak. Eng kamida. Agar o'xshab qolsa 6 yoki 7 ham qo'raveramiz, bizga farqi yo'q. Hozir sekin-sekin otib ko'ramiz bu yerlardan. Hozir ancha zararga tushib qoldik, ko'rgan bo'lsanglar. 200 ta bilan girdik, 280 ta bilan hozir 50 tacha bilan hozir u yoqqa turibdi. Yo'qsa o'ta kam beryapti, bilmadim. Hozir eplar chiqib ketsa yaxshi bo'lardi. Bo'lmasa yana shu bulib to'ldiramiz. 150 ta. 150 sekin-sekin tiklanyapti. Qani bez propost otib ko'ramiz. 60 bitta yo'q zarari. Bomba mashina o'z bular ham yaxshi. Endi boshqasiga o'tib ko'ramiz, chunki bu juda kam beryapti. Bitta bez propost. Yo, akangga tushsam hozir ancha ko'tarib olgan bo'lardi. Akam o'zi qancha ekan? 495 ekan. Hop. O'sha bundan chiqamiz. Yana yeb qo'ydik. Sizlar bu shunaqa strategiyani ko'rib olsanglar, o'zlari ham o'ynab ko'rishingiz mumkin. Ko'tarib olsa menga o'sha open case ham qo'raverasizlar agarda o'xshasa. O'xshamasa ham to'g'rilamiz. O 200 ta o'zimizga o'sha qaytib olyapti. Juda yaxshi beryapti shu case. Qaysi case ekan? Endi maqtab turdim. 500-700 bo'ldi. Yaxshi, 700 ta sekin ko'payyapti. 733 ta bo'ldi. Hop, endi yana yaxshiroq case bordi, pastroqda. Hozir ko'rgan bo'lsanglar, buldirib butunlay yangilanib ketdi. Mana monog'i qiz bordi, shuni bosib ko'ramiz. 3 talik qani? 3 talik bilan mana mingta qilib oldi, 3 donalik bilan. Faqat оружие tushdi bo'ldi, hech qanaqa mevki narsa tushgani yo'q. O'ta bu case yaxshi beryapti. Yaxshi. 1,5 mingta bo'ldi. Mingta bilan tikdi, 1,5 mingta oldi. 1200 1800 ga ko'tarib oldik hozircha. Hop, hozir o'zim akkauntda ham bir ozgina UC bor. 300 UC borda, hozir unga qo'shib bonuslar bilan olib yana pul tashab Frown'da hozircha lekin birinchi level. O'tgan videodan beri open case qilmadim, endi buni open case qilib YouTube'ga joylab qo'yaman. Xo'p, sizlarga open case kerak bo'ladigan bo'lsa, yozinglar Telegramdan. Frown tushiramiz qo'ldan kelgancha. Keyin bu videodan keyin ertasi kuni yoki kech payti kuni obunachimiz akkauntiga ham open case qilib beraman. Bitta obunachim yozgan, uni akkauntiga open case qilib, Frown'ni qo'ldan kelgancha tushirishga harakat qilaman. Yaxshi. 1700 so'p ketdi. 2000 ta bor уже. Mashqa yesam o'ta zo'r edi bu. Anchaki qimmat ekan. Mashina tushib qoldi. 6900 ta. 6900 ta. Endi risk qilishimiz kerak, risk. Ali yotamiz, Ali babakda anaqa case yotib ko'ramiz qani. Bu bemayapti. Voy jalla. 10 ming olib ketdi. Yo'q, bilin. 12 mingta bo'ldi уже. Endi sekin chiqarib ko'ramiz endi bu. Ozgina chiqaramiz endi bu anaqani.
Shu ikki kirasizlar. ID'lar yozasizlar. Shu ikki qancha hozir men ozginasini chiqarib turaman. Yarmini desak ham bo'ladi. Tez tashlab open case qilib yuboramiz. Chunki men ozgina yusiga Frown'ni kuchaytirib olmoqchiman. Iloji bor shuni. Уже zaявka ketdi, nimaga? Bulduropga. Mana xuddi shunday bo'lib turadi. 3240 yusi hozircha zayavkada ketdi. Birinchi bola yusi tushdi. Tezda chiqarib, open case qilib yuboraman. 3800 yusi. Bir hozir mana Frown'ni ko'rgan bo'lsanglar, birinchi level menda hozircha. Kamda 4 qilishimiz kerak, ozgina yusiga. Nimaga ozgina yusiga? Chunki ko'rsatib qo'ymoqchiman. Ozroq yusiga kechatmas, endi Frown ko'tarishdi. Hop, kostyumga kiramiz. 10 talikdan 4 ta to'ramiz. Hali u pastdagi yangi kelgan kostyumda ham garanti turibdi. Ozgina otsa o'zi garanti ham ochiladi. O bitta material o'zini 3 ta materialim bo'ldi. Glider o sarg'ilardan ham ko'p kelaverib tursa, shular ko'paygandan ko'tarishga kostyumni ancha kerak bo'ladi. Hop, yana 570. Oy, so'nggi hech 12 so'mayapti menda kattaroq anaqa men bo'lsa 12 ga bormayapti. 4 ta qoldi. Mana ochishga bitta. O'shani garantdan olib qo'yamiz. Yaxshi. Assalomu alaykum, kostyum deb qo'yamiz biz ham. Va buni sekin postga qo'yib qo'yamiz. Ikki kostyumni olamiz. Hop, agarda o'zi tushib qolganda 1000 tanga olardi, yaxshi o'zi tushmadi lekin. Hop, to'rtta kam beryapti. Yana material kanallardan olamiz. Yana bitta 570 yetdi 10 talik. Qancha yetmayapti hozir menga? Bir donamikin? Bir dona qora tosh yetmayapti ekan. Hop, endi biz uni sotib olib qo'yamiz. Qaradarasi omadli. Har kuni 10 ishdan opsiyalar ham nimadirlar tushib qoladi bu yerda. 4 ta material bo'ldi. Hozir ikki kostyumga qaytalaydi. Mana ozgina yusiga ochib olaylik. Hop, 30. Yana 30. Oxirgi 30. Bo'ldi, hop, endi chiqamiz. Hop, Frown yoz qancha qolyapti? Bitta bir dona tosh yetmayapti ekan, mana shu toshdan. Bir dona. UMP'si o'zimda UMP borda, lekin hozir bu ham yo'qdi, lekin buni ko'tarishga ancha material kerak bo'lib qoladi, lekin shunlarni ham o'ylayapman. Buni olamiz, bo'lmasam Frown hozircha ko'tarib turamiz. Hozir yana yuki tashlaymiz. Hali buni dalch ko'taramiz. Hop, ikkinchi level. Yaxshi, ikkinchi levelda nima bo'ladi? Ko'rgan bo'lsanglar, emotsiya beradi. Emotsiyani mana padvorda, robbida qilsam, mumyo kiysa, masalan, sheriklar bilan turgan bo'lsam, ana shu emotsiyani qilsam, ular mumyo kiya oladi. Bilmaganlar uchun. Hop, endi yana ikkinchi levelda anaqasi ham bor ekan, yangi qo'shilibdi. Frownga ataylabdi. Qaranglar. Mana mashinasi yangi qo'shilibdi. Hozir bizga bitta tosh bilan u narsani olib qo'yib bo'lar ekan. Bir dona qora tosh bilan chiqarib qo'ysak bo'lar. Keyin Livikda boshlasangiz, samolyotga chiqishdan avval shunaqa emotsiya qilar ekan keyin. Uni zo'r qilib qo'yishdi, Frownga ham qo'shib, avval yo'q edi. Bunisi qora toshidan bitta olib, mana shu qora toshidan mashina ko'proq qilib qo'ymabdi-da anaqaga. Nima deysa bo'ladi? Skidga qilib ko'proq olmadi-da, 10 dona qo'yib xolos. Endi olib uni ikkilatib qo'ygandan keyin hozir yana yusi tashlaymiz. Hozir yusiga ana qilib qo'ydim, yusi serisiga yozdim. Endi uni olsa bo'ldi. Yusi tashlab bersa bo'ldi. Ujini ochildi bu ham. O'sha Frownimiz ham 3-level bo'lsa ancha chiroyli ko'rinadi. Hali 4 ta materialga hozircha anaqa shut bor-ku, shut kuchaytirib qo'yamiz. 3-level qilib qo'yamiz. Hozircha men 2-level. No, 3-level qildik.
Endi 4ga ozgina qoldi. Bu yangi chiqqan DBS bor edi, u DBSni ham kuchaytirib qo'yamiz, keyin yana materialga qilib bo'lsa. O'sha shoot bor. Xo'p, ana endi birodarlar UC solamiz. Yarashganlar undan avval buni kuchaytirib qo'ygan bo'ldim. Gazilarnikini o'zi berdi, o'zi kuchaytirni berishiga. Xo'p, jigarlar UC ham yana UC haligi o'tgan qolib ketgan UC bor-ku, bu turibdi, shuni ham solib keldim. Hozircha bizda 3128 ta bor. Ko'rganmisizlar, UC bonusda yana bir 600 solsa, keyin yana bonus UC ochilar ekan. Hozircha ochilmayapti. Chunki 3000 tashlash kerak edi. 3000 UC bo'lsa ham 2700 bo'lib yozilyapti. Bu narsani men bilmadim, qanaqa qiladi. UC bonusga tashlab qo'ysalar ozgina kam yozilyapti. Hop, X-Yastumga qaytamiz. O'sha endi bu X-Yastumni 3-level qilishimiz kerak. 3-level qilsa, o'sha bo'ldi. Hozir bu yerdan otsak, u garantdan qora tosh beradi, garantda. O chap tarafda pastda turibdi. Mana shu 10 tarafimizga o'sha beradi. Hop, garantdan olamiz. O'sha bitta tosh bor, 5 ta bo'ldi bizda jami. Yana mifik. Kimga bir akkauntga ko'proq mifik kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu Fraunni xotinini ochsin. Mifik ko'p boradi, ko'p videolarda ko'ryapman. Mifik bor, hammasi tushyapti. Bu yerdan garantdan sekin-sekin yig'ib olamiz. O'sha UC bir pasda tugadi ko'rganmisiz? Nimaga desanglar UC bonus ololmadik chunki. Hozir UC bonus ham olishga yarashib UC tashlayman. Jigarlar. Hozir qancha qoldi ekan? Hop, hammasiga olib turamiz sarig'idan. Sada 93 ta bor ekan, biz hozir menga nechta kerak 300 levelga? 150 ta, 160 ta kerak ekan. Juda ozgina qoldi. Ozgina qoldi anaqaga. 300 levelga sara toshdan kerak faqat qoladi. Undan avval sara toshini olib turaylik. Hozir 100 kelguncha 16 ta olib turamiz ekan. O'sha buni sarada ham oldik. Endi biz yana ozgina to'plab anaqa qilishimiz kerak. O'sha 100 ham keldi vallahi. O'sha 100 bonusni ham oldik va ochdik. 4800 UC berardi. 4800 UC. Otdi UC bonusdan. Qancha bo'ladi bu hozir? 4800. 500 mingni oshirganda UC servisdan o'ylab qarasam. 500 ming so'mdan oshir hozir bizga tekinga berardi PUBG. Prosta gap yo'q. Hop, bu yerdan har doimgidek qandaydir omadsiz bo'lyaptimi bilmayman. Ketib turib taktika qilmasak bo'lmaydi, bu yerda taktika qilish kerak. Taktika. Hop, boshqatdan kirib chiqib buni ko'ramiz. Qani endi bir qiziqishga ochib ko'ramiz. Keyin bitta taktika bor. Shutni ham shundan tushirganman, shutni maskasini hamma narsani shu yerda, shutni shuni tushirganman. Qaranglar, qani. Bu taktika ishlaydi. Liboy kesdi, liboy время ishlaydi. Shuni просто tak. Oy, men nima dedim hozir? Men nima dedim? Hozir xuddi shu emotsiyani qildim, taktikani qildim. Bu X kostyum bor. Просто UC'ga kirasizlar, sotmoqchi bo'lib turib, hatto eng katta UC'ni bosasizlar, keyin qaytarib chiqasizlar deb bitta bosasizlar bo'ldi. Shu keysni eng zo'rini shunday beraveradi, qanaqa keys bo'lsa ham. Просто taktikani bilish kerak. Shu bitta materialimiz bor. Bu materialni to'planib turartinchi. Keyin taktika qilamiz, yana Victor'ni taktikasini qilamiz. Просто tak 460 ushatib, oddiy 460 ushatib qo'ysak bo'ldi. Bo'ldi, mana shuni tursin. Shuni tursin bo'ldi. Qani keysga kiramiz endi qaytadan. 3 levelga ham ozgina qoldi, 3 levelga. Yo'q. 2,5 ming bor.
Yoy. Oo, meshik berib yana qaytadan. Qaranglar meshikning mutsasini. Lekin bu kiyimlarga qoyil qolmadim. Chunki ikkita bir xil kiyim, bitta sariq, bitta sal qora aralashgan ekan. Mutsasi ham bir xil, bittasi o'ngga qo'lni uzatar ekan, bittasi chapga qo'lni uzatar ekan. Bu narsani chichvoribdi. 600 yana ketdi. 600 yana ketdi. Mana o'tdi mashinalarni. Kallasini berdi, hali kiyimini ama bir xil qilib qo'yishdi. Emotsiyasi ham o'ngga tashlabga umuman yoqmadi to'g'risi. Kiyim zo'r, lekin bir xilligi yomon. Sakkizta nimadir berdi bizga. Oy, parashyutini ancha kutdim men. Parashyutini berib yubordi to'g'risi. Parashyutini agar monetka ham olaman deb o'ylab turganimiz bermasa. Berib yubordi. Oy, yana men. Endi rozi bergan kiyimni sarig'ini, endi qorasini berdi. Farqi nimada? Ozgina qoldi yana. Shunda sotib olib, o'sha 14 tamikin, 14 12 ta. 12 dona sariq toshdan keyin franimiz 3-level. Hammasiga olib boramiz, yana dars ketamiz. Videoga like bosish esdan umuman chiqmasin. Biz kommentariyada har doimgidek 120 UC bor yoki 60 UC bor. Ikkalasidan tashlab qo'yaman. Bonuslar bo'lsa 120 bilan tashlab qo'yaman. ID'larni qoldiringlar. Kommentariyada ID'larni qoldiringlar. Hop, endi X-kostyumni sekin 3-levelga o'sha yetadi. O'sha Fraunimiz mifik bo'ldi. Fraunimiz mifik o'sha. Bo'ldi o'sha. Endi bor anaqaga qolyapti. Kilchatiga qolyapti. O'sha ko'rgan bo'lsanglar, X-kostyumda bu xotinimni ham oldim. 3 X-kostyumni oldim. Endi даже nima qanaqadir case chiqqan bo'lsa, open case qila olamiz. Yo'q deganda bitta yarimta narsasini ham olib ketsa bo'ldi bizga, hech narsa kerak emas, jigarlar. O'sha yana UC tushadi hozirgalar. Tak, yaroqchi UC tushdi, bu safar UC dadasi tushdi. Endi bu UCga nima qilamiz? Bu UCga endi 4-level qilmasak bo'lmaydi. O'sha bu yerdan qanchani olamiz? 2400 hammasi olib 10500 UC bor hozir. 10500 UC. O akkauntim eng katta UC ko'rgani, bitta eng katta UC ko'rgani shu bo'ldi, 10500 UC. 600 ta yana ketdi. Boshlanishiga kaska yomon emas. Bu case nimaga ochyapman? Chunki hozir u garanti bor bunda qora tosh beradi. Hozir bunga ham yaqinlashib qoldim. Fraundan o'sha omadli. Fraundan comeback. Niflarni o'sha ko'pini oldik, ko'rgan bo'lsanglar, juda ko'pini olyapmiz. Voy, biling, bergan narsasini 12 ta oddiy 2 donali toshli anaqaga beryapti. Kifoya, sumkalarga 12 tushib turibdi. Materialni olamiz. 7000 necha turam yusik qoldi, 7500 yusik. Xo'p. Ketdi yana bitta 10 talik. Yo, materiallarni yaxshi beryapti bu yerda. Material sotib olsa bo'lmaydi ekan, lekin material tushib qolishi mumkin ekan. Ajoyib. Fraun case. Kichkina materiallarni bergani yaxshi. Hozir shutimiz ham 3 bo'lib turibdi. Shutdan sekin ko'tarib qo'yamiz bo'plab. Haligi kiyimni emotsiyasi qizil kiyim berdi, shuni emotsiyasi ekan. O'sha 6000 UC bor bizda. 6x ni verdi UMP'de. U bor ekan qizil endi. Kraska, yaxshi kraskani ham bu yerda ko'p beryapti. Ko'rsatmasdan kraska ham yo'q edi. Chota nimadir bor.
Yaxshi, mifga. Bu saraladi ko'pligini. Ramchasini 6 taga aylantirib berdi. O'zim bir ramcha. 6 dona mayli. Va xaritlar. Voy. Hozir yetmayaptimi menga shu narsa o'ylantiryapti. 10 ming ichiga hozir open gaze qilyapmiz. Yana bitta. 50 dona ekan. Voy. 50 dona. Inson insof bilan bo'lay, balki Frown kesin yuri. Lekin insoflilikni qilyapti o'zicha. 12 sam berdi. U materiallar berdi. 3 ta material bo'ldi. 3 yo'nalishda. Ko'rgan bo'lsanglar, endi yana 5 dona 10 taligimiz qoldi. 5 dona. Hozir bitta kattaroq X bersam, X mana shu 10x beradigan meshik bo'lsa, bitta meshik 10x usha bersa, bu vashi zo'r bo'ladi. Raun joyda ketadi ular. Hozir yetmayapti, ko'zim yetmayapti hozir. Yana bitta oxirgi chidashimiz, chunki Frown kilchatga ozgina qoldi. Yana bitta 10 talik. Bundan keyin bitta 10 talik qoldi. Bundan kilchat bo'larmikin degan savollar tug'ilyapti. Bittalikdan sevaman. Yo'q. Hozir bizda qordosh umuman yo'q, deng qizig'i. O'sha bilan to'rtta bo'lib qoldi jigarlar, shutimizni va nihoyat kilchat qilib qo'yamiz. Kilchat o'sha 3-4 oltin bor, bittasi full, ikkitasi 4 oldu uchun. Endi nima qilamiz? Endi ko'ramiz kesladi. 580 ta monetkasi bor bizda. 83 donaga kelar ekan. 83 donaga shuncha harakat qildimmi hozir? 7 ta kristal kerak ekan, uni qarasam 7 ta. Ne qo'yga? Bitta 7 tasini olaman ekan xolos. O'zingni bo'laver PUBG biling. Nima qilding hozir meni? 10 ming yuzingni. Chaqiyam buni tushirishi, kilchat qilish boshqa qiyin ekan, lekin men 6 qilaman deb turdim. 6ni qanaqa qilaman? Hozir shunga ham o'ylanib qoldim. Necha ming yuzga ketadi? 50 ming yuzga ketadimi, bilmayman. Bo'ldi bo'lmasam, anaqani olib beramiz. U masham yo'qdi, lekin ko'p narsasini olib qarasam bu yerda. Bu yerda kalalar qolibdi faqat. O'sha unda video cho'zmasdan u majbur shugam zo'r ekan, lekin toshlarni olib beramiz. Ikkita bundan oladi bo'lmasa. Keyin sarg'idan qo'yaniga olib qo'yib turib, hozir yana yushi kelyapti, yana yushi yozib qo'ydim. Buni UMP'da jinnisi ekan bu bor-ku. UMP'da jinnisi. Hozir yushi tushguncha, hozir bir yo'lga qilib qo'yishimiz kerak bu narsani. Yo uyali. Frown kilchat. Voy. Olsammikin, olmasammikin. Ikkita bundan olib qo'yib bo'lmasam, qo'yaniga shundan ovora-ovaraman. Ol endi. Hop, 66 ta bor. Kayfiyat joytiramiz, hozir yana 100 kelyapti. 100 yo'lda o'zi. Nechta kerak ekan bu kilchatiga? 230 har bir sariqdan kerak ekan. Yarochi sigara 200 bor. Yay, chala qudu. Tur 4.8 yana bizga bonus qilib berdi.
umuman omadli keldi bu safar bonus pasport. Короче, jigarlar, уже 3 dona qora tosh kerak. 24 dona sariq tosh kerak. Уже 2 kostyum kilchat bo'ladi. Bugun o'zida kilchat bo'ladi. Hop. Bermasam bo'lmaydi. 5000 bermasam bo'lmaydi. Fraun sumka uvolib ketyapti bor. Kallalar qaraylar, kallalar. Hozir qora toshni garantini olamiz. Ozgina qoldi. Yaxshi, qora toshni ham oldik mana, onasini ham buni. 4 ta kerak yana bizga, 4 ta. Avval hozir menda plan bor. Hozir bizga 12 dona bersa, sariq toshdan. Uni monetkamizga shuni olib qo'yaman qani. Nima deydi? Qora toshni monetga shuni olib qo'yaman. 80 tadan 2 ta. Hozircha yetadi qora toshga. Bo'ldi, уже kilchatam deb qo'yaringlar. Kilchat bu, короче. Fraun kilchat. Fraun kilchat qilib o'ynaganimda kilchatini chiqarganlarimni short qilib qo'yaman. Agar shortni ko'rib padesha qo'ramiz desanglar. Уже bizga 2 dona qora tosh. Oy, material berdi joyida. Bo'ldi, уже 2 dona qora tosh kerak. Bo'ldi, уже. Oy, sumkaga bursiz. Oxirida shunaqa o'zlaricha oxirida beryapmiz degan narsa qilib qo'yishadi bular. Oxirida. Hozir 2 dona tosh topib qo'ysak, u 500 ta уже, yana UMP ga pul chiqdi. Keyin jigarlar Fraun sotiladigani bor. Olaman desalar shu daqiqa 760 ming so'mga shuni hadya qilib beraman. 760 ming so'mga shuni podarka qilaman. 2 dona olib beramiz. Bo'ldi. Короче, jigarlar kompanion kerak bizga. Bundan avval kilchat qilib qo'ydik, keyin kilchat уже 2 level qoldi xolos. 2 leveldan keyin 6 dolarni shu bilan men Fraundan qaytib kirmadim. 2 levelga hali kiramiz. Hali ketguncha buni 6 qilmasak bo'lmaydi, chunki 4-levelcha xunuk. 5-leveldan farqi yo'q, 6-level eng go'zali. Hop, короче, bolalar. Menda bitta plan bor. Qolgan bunaqa monetkaga mushuk olib tura olaman deyapman hozircha. Hali kelamiz. Buni yopamiz hali. Uzoqlashib turmasanglar, hali buni yopamiz. Buni 6-level qilamiz. Account Fraunda. Hozircha biz mushukni olib turaylik. Chunki bu mushuk ham zo'r narsa. O'zimizcha qo'yib qo'yamiz yoki mana. Hop, короче, bolalar, mushukni ham qo'yamiz. Hammaga omad, like bosib qo'yishni unutmanglar. Hammaga rahmat.